Salom, mening ismim Andrey, men yengil atletikachiman. Iqlim o'zgarishi endi ehtimoliy emas. Atrof muhit muammolari xavf tug'dirmaydi. Haqiqat bilan yuzlashish vaqti keldi. Barcha hududlarda qurg'oqchilik har qachongidan ham tez-tez uchraydi. Qish har doimgidan issiqroq, lekin umid bor. Orol dengizi o'tgan asrning 60-yillari ikkinchi yarmida quriy boshlagan va hozirda qurigan tubining maydoni 6 million gektarga yaqin. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan 2 million gektar maydonda turli daraxt ko'chatlari plantatsiyalari barpo etildi. Ushbu muammolarni hal qilish kelajakda birgalikda harakat qilishni talab etadi. Bu esa shunchaki sprint emas, balki suv resurslaridan oqilona foydalanish yo'lidagi har bir insonning har bir qadami muhim bo'lgan marafondir. Biz barchani Orol dengizi ekologik halokati haqida ma'lumot almashishga, tabiiy resurslardan maqsadsiz va behuda foydalanish qanday oqibatlarga olib kelishini anglab yetishga va tabiatni asrashga chaqiramiz.